Xullas qarindoshlar, bitta bananni olib, ichini shunday ichkin qilib o'yib, ana endan keyin shokoladni bunday ichkin qilib qo'yib, undan keyin xamirni uzun-uzun qilib kesib, yaxshilab o'rab, duxovkaga tiqadigan bo'lsak, shunday ichkin bananli shirinlik bo'lamiz shuda. Endi buni ko'rgandan keyin nima qilamiz? O'xsharmikan a? Turib sirasi ikkita banan oldim qarindoshlar. Bananni archi bo'lgandan keyin eng qiyin nima bo'ldi bilasizmi qarindoshlar? Bir tekisda bananni ichini o'yish rasa ham qiyin ekan. Birinchi bananni ichini o'yaman deb bananni 2 ga emas 8 ga bo'lib yubordim qarindoshlar. Bo'linib ketdi banan. Ha, janvar deb sirasi boshqa bananni olib, boshqa bananni ichini o'yish boshladim va bunisini ancha-muncha akkuratni o'ydim. Bananni 8 ga bo'lmasdan yaxshilab ichini o'yib bo'lgandan keyin shunday ichkin chiroyli shokoladlardan qo'ydim. Ikkita ketdi-ya. Tayyor xamirni uzun-uzun qilib yoyib, undan keyin uzun-uzun qilib kesib chiqdim. Hali eng qizig'i oldinda turib. Qarindoshlar, uzun-uzun qilib kesgan xamirim bor-ku, o'shani bananning ustiga chiroyli qilib o'rashdan qiyin ish bo'lmadi men uchun. Xamirni chiroyli qilib o'rashga nafaqat kallam, balkim qo'llarim ham ishlamay qoldi. Eng asosiysi buni dumaloq va chiroyli qilib o'rash emas, bananni sindirib qo'ymaslik. Va albatta men bananning ustini xamir bilan o'rayotgan paytim nima qildim deb o'ylaysizlar? Albatta men bananni sindirib qo'ydim. Ham baribir odam yeganda ham bar uni bo'lib-bo'lib yediyu butunligicha kim yeydi deb turib sirasi xamirni o'rab duxovkaga savardim-a. Hozir bu duxovkaga ikkita narsani solganda qana qilib to'rt to'p bo'lib qoldi deydigan bo'lsanglar qarindoshlar, u boshqa video, uni boshqa payt chiqaraman. Endi eng asosiy joyi degustation joyi qarindoshlar. Ana endi hal qilamiz. Tixe end yoki happy end mi? Qani bismillahirrohmanirrohim deb bitta bananli shirinligimizni tishlaganim bilaman. Shunaqangi maza qildim. Shunaqangi mazasi o'zgacha. Bay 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 bo'lgan o'zi ham. U bizatini qilib ko'ringlar qarindoshlar. Happy end.